dolar pul tikib, 8 ming dollar qilsa bo'ladimi? Buda teplitsa bor, firma qurilyapti. 5 million 80 million pul qilsa bo'ladigan sirlarni hozir shu yerda 30 yillik tajribasi bor. O'zim cho'ntakda pul sarqimasdan o'sha zada degan imtiyozli kreditni olib turib, kredit orqali pul yo'q odam ham, ya'ni buni boshlashga imkoniyati bor. Bilinglarki, 24 soat ishlaydi. Biz bu narsani kimga sotib berishga yordam? Qanday qilib bir sim pul sarqimasdan yiliga 8 ming dollar pul topsa bo'ladi? Respublika bo'yicha har bitta mijoz bilan maxsus gaplashib, butun tavsiyalarini beraman. Evet. Fi yuqori darajali, sifatli, namligi ham qarang, namligi o'zim nimasida. И mana do'stlar, bu chista organitskiy bodring. Zo'r, ya'ni ximikat, pimikat qo'shilmagan. Mazasi ham cho'tka ekan. 1000 dollar pul tikib, 1 yildan keyin 8000 dollar qilsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi do'stlar. Bu Ahmadboy fermasi biz. Hozir ko'rsataman qanday qilib 1000 dollar pul tikib 8000 dollar qilish imkoniyatini. Ketdik. Do'stlar, men bizda Farg'onadaman. Vodil degan joy bor, dam oladigan joy, salqinroq joy. O'shini yo'lda ketishdi, Bahodir agani fermasi bor. Mana Eka Gumuz degan kimdir ko'rgan, bu 1-2 yil avval syomka qilganman. Ko'rmagan bo'lsangiz, juda oxirgacha ko'rsangiz, ko'rsataman. Batta Bahodir agani 30 yillik tajribasi bor, Biyagumuz yo'nalishi bo'yicha. Buda teplitsa bor. Firma qurilyapti. Biyagumusda maksimal darajada nima qilishdi? Va Bahodir aka hozir gapga solamiz. Biyagumusda qanday qilib 1 yilda harakat qilsa 12 million pulni, primerni 75 million 80 million pul qilsa bo'ladigan sirlarni hozir shu yerda Bahodir akadan o'rganamiz. Ketdik. Ketdimi? Do'stlar, mana bitta Bahodir akam, to'g'risini aytsam, eksportga ham qilarlar. Gumusda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bahodir aka. Oybejon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi, charchamasiz? Rahmat, rahmat, tijimisizlar. Do'stlar, mana Bahodir akam o'tgan safar, oldingi safar video chiqarmadim. Bu safar o'zim olib, mana hozir gapga solaman. Bor, butun bor sirlarni, plus minuslarni hammasini Bahodir akam o'zlari chiroyli qilib aytib beradi. Bahodir aka bir boshdanda bir tanıştırıp avalan bor şu bu biznesde asosiy negizi yani Biyagumus organo mineral ug'it ishlab chiqarishdir. Yani Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchining yordamida yani asosiy orqa tomonga qarasalaringiz o'sha go'n, otdi go'ni, moldi go'nidan yani yani insoniyat axlatdan yani pokiza halol narsani chiqarishdir. Asosiy birinchi o'rinda bizda mahsulot shu texnologik protsessga e'tibor berishimiz kerak. Birinchi o'rinda, misol bo'ladi, yaqinroq nima qilsak, misol birinchi o'rinda bioreaktor tayinlanadi. Nimaga bioreaktor tayinlanishdi? Birinchi o'rinda shu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchi o'zi naslini yo'qotmasligi uchun. Ya'ni e'tibor beringlar, betonoblok, tagi shibyonka, ustidan keyin go'n yoki naves yo, misol uzumni tagida, ya'ni bir qator joylarimiz bir qator ko'tarsak, nima qilganimizda avvalambor shu chuvalchining chatishmasligi uchun yerliklar bilan bergan ozuqani polni yeb olishi. Birinchisi. Keyin qancha chuvalchin 1 kvadrat metrga solinadi. Ko'pincha hozir O'zbekiston bo'yicha har xil turli nimalar sotilib, nima qilinyapti, lekin eng asosiy buni texnologik protsessi 1 kvadrat metrga yo'q deganda 30 ming ta chuvalchin qilsangiz, bilingki 6 oyda ichida 400-450 kilo, 500 kilo biyagumus olishingiz mumkin. Shunga qarab mana masalan chuvalchinlar, mana tuxumlar, bundan tashqari keyin bu go'n, qanaqa go'n solinadi? Ko'pincha O'zbekiston bo'yicha ko'p go'nlar yuviladi. Lekin go'nda yuvib bo'lmaydi, chunki butun pitachilni, ya'ni svoystvolar deymiz, ichidagi narsa, chunki chuvalchin yeb olib o'zidan chiqargan narsa biyagumuz bo'ladi. Agarda misol ichidagi sharbat, butun o'sha oziqaviy narsalari oqizdirib yuborgandan keyin sifatli mahsulot ololmaysiz. Ya'ni sifatli mahsulot olganingizdan keyin bilingki, siz bu texnologiyaga e'tibor berganingizdan keyin siz o'sha sifatli mahsulot olsangiz bemalol xaridor bob bo'lish kerak. Shu zagotovka substrati, substratni tayyorlash. Keyin misol, eng avvalambor sut tizimiga e'tibor berish kerak. Misol yozyaptiki, misol deylik, misol fevral oyidan boshlab, ya'ni chuvalchinlar 12 gradusdan keyin bular уже uyg'onishni boshlaydi. 12 gradusdan past bo'lsa, bular o'zini konservatsiyalab, ya'ni o'zini liginmasini dam oladi, ya'ni ishlamaydi. 12 gradus, 15 gradusdan keyin uyg'onadi, demak, ish jarayoni boshlanadi. Chuvalchin bilib olinglarki 24 soat ishlaydi.
bunga optimal darajada namli bersiz, yuqori darajadagi pH 7-8 dan oshmagan, kislotus oshmagan günde sotmaqsiz kutilmagan natijalarni olishingiz mumkin. Ya'ni misol 1 yilda misol hozir ichkariga kirib nima qilamiz? 1 yilda misol 3 martabagacha olish mumkin o'sha joyda ichida misol. Salqin, yaxshi haroratni bo'ladigan. Ya'ni 1 yilda 3 martaba mahsulot olsa bo'ladi. Olsa bo'ladi. Ya'ni misol salqin harorat. Bularda asosiy salqin haroratni nimasi 25-35 gradusgacha. 35 gradusdan passivlashadi. O'shularga shunga aytganimdek, butun tizim, ya'ni muzo badiy o'sha rasmda o'sha tizimdagi narsani qilsangiz, sifatli mahsulot olasiz. Ya'ni sifatli mahsulot olinsa, biz bu narsani keyin sotib berishga yordam berishimiz mumkin. Bizning logotipimizda, masalan, go standartdan keyingi nimada ko'rsataman, go standartni o'tgan seriyali производstvoga bo'yicha birinchi o'rinda biz olganmiz respublikada. Qolaversa, o'sha haligi, ya'ni nima, bu seriyali производstvo bilan partiya bilan yer bilan osmon farqi bor. Bu tushunganlar bo'lsa kerak. O'shinga birinchi o'rinda chuvalchin nima kislorod bilan nafas oladi. Har 10 kun ichida buni pashaqda beshligida og'darib turish kerak. Bundan tashqari eng asosiy narsa yana buni ko'pchilik hozir O'zbekistonda bu ommaviylashib ketdi. Ko'pi chuvalchin bilan sovuryapti. Bu to'g'ri kelmaydigan ishlar bo'ladi. Masalan, tayyor masalan mahsulotni chuvalchindan ajratish. Bu ham bir texnologiya, bir sir asqori bor. Bundan tashqari mana tayyor mahsulot. Keyin misol buni elash jarayoni. Misol tayyor biogumusni chuvalchindan ajratib chiqarganingizdan keyin buni yo'q deganda bir kunga qolmasdan 70-80 protsentli namlikda elashimiz kerak. Maxsus eleklarimiz bor, o'sha eleklarda elanib, keyin namlicha qoplashimiz kerak. E'tibor bersangiz, ikki qavatli qopga solinadi. Ya'ni buni gumus qurusa bilingki chirinida farq qolmay qoladi. Chunki azot, kaliy, kalsiy, makro mikroelementlar, faylovi kislota, gibrilin va kislota, ya'ni mukammal o'sha o'simliklar uchun kerakli oziqalar bilmagan holda sifatli chiqargan taqdiringizda ham mana qarang. Uzoq misol, oddiy misol hozir mayda 17-chisi bo'lsa, bugun chiqarsam уже kech payt elashim kerak. Elagandagi sразу qopimga solib, уже omborga olib kirishim kerak. Bo'lmasa, buna bo'lmaydi. Mana tayyor mahsulot. Keyin misol, biogumusda ko'pi buni xususiyatlarini ko'pi bilganlar ham bor, bilmaganlar ham bor. Yana bitta narsa afzalli tomonki, akalar, ukalar buni 30 yildagi amaliyot bekordimga aytilmaydi, buni tajribada qilganmiz. Sabzi, piyoz, qora ekinlarda, sholichilikda, balachilikda, baliqchilikda, paxtachilikda, g'allachilikda. Marhamat, misol qiziqqanlar kelsinlar, nimalar misol diagnozni olib, ko'pi buni qay darajada mukammal ishlata bilishdi, bu yo'li juda katta. Ko'pi tomirdan beradi. Biz buni baydan ham beramiz. Chunki biz tizim qilib qo'yganmiz. Qolaversa, buni nimalargacha o'rgatishimiz mumkin, klasterlar bor, firmalar bor. Misol oddiy misol Guliston tumanida o'tgan safar ham sizga ta'kidlab o'tganman. Misol 27 sentr plan bo'lgan bo'lsa, 65 sentrgacha olganmiz. Kerak bo'lsa, hokimiyatdan, agropromdan ularga misol minnatdorchilik bildirishgan o'sha fermerlarga. Yerini unundirib nima qilgan? Yana yilgi o'sha keyingi yil o'sha sentyabrda birinchi terimdan keyin bug'doyni ekkan, keyingi sezonda bug'doy ham salkam 60 sentr olgan. Xursand bo'lgan, rahmat deb minnatdorchilik bildirib nima qilish. Bahodir aka, meni shuncha informatsiyani misol uchun bir rasmga olib, anu Telegram gruppangizga kirgan odamlarga berasiz-a bular hammasi? Albatta, albatta. Yo, bitta narsa afzalli tomon borki, mana mijozlarimga men alohida broshura beraman. Broshura beraman. Shu shaklda broshura beriladi. Ruscha, o'zbekcha hamma uchun turiladi. Bu broshura bitta narsa, lekin men bitta afzalli tomonki, men 1 yil davomida o'rgataman. 1 yil davomidan A-dan butun alifboni o'rgatamanki, hozir xabaringiz bor, 100 tadan oshiq mijozim bor respublika bo'yicha. Respublika bo'yicha har bitta mijoz bilan maxsus gaplashib, butun tavsiyalarini beramiz. Buni ko'chirish jarayoni. Misol, oddiy misol, bugun olib ketgan bo'lsa, 2 oydan keyin 2 barobar chuvalchin ko'payadi. 1 yilda 20 barobargacha, hatto ba'zi toshkentlik ukaxonlarimiz bor, bular 25 barobargacha ko'paytirganlar bo'ldi. Misol, chunki bu mehr, halollik, ishonch, ixlos qilib bu narsaga yondashsangiz, kerak bo'lsa o'sha chuvalchim bilan gaplashasiz. O'zingiz mazza qilib sertifikatlarda mana sertifikatlar, mana protokol, Akademiya nauk rastitelnoy ximiyi, mana sertifikat, seriyali производstvoga sertifikatlargacha olganmiz. Birinchilar qatori o'sha 2004 dan nimadan boshida olgan. Mana buni analizni nimalari, xulosalari. Misol mana oddiy misol mana o'simliklar biogumus tarkibidagi haligi ko'p nima o'simliklarning mana o'sishi, rivojlanishi, urug'lanish
urg'ularining unishi va rivojlanish oshirishi, o'simliklarda ildiz ildiz hosil bo'lishini tezlashtiradi, o'simliklarning immunitetini oshiradi, tuproq unumdorligini yumshoqligini ushlaydi, tuproqda uzoq vaqt davomida namlikni saqlaydi, qishloq xo'jalik mahsulotlarida nitrit miqdori pasayadi. Nimaga? Hozir xabarlaringiz bor, hozir respublikamiz shu yangi O'zbekiston bizda hozir shunaqa nimalar borki, bizning qishloq xo'jalik mahsulotlari ko'p eksportga chiqib ketyapti. Lekin shu qatorda xabarlaringiz bor, Yevrosoyuzga 6,5 mingdan oshiq mahsulotlarga imtiyoz berilgan. Lekin bular o'ziga yarasha fitosertifikat talabini qo'yapti-da. Sen qanaqa urug' olgansan? Qanaqa yetishtirgansan? Ichiga qanaqa o'g'it solgansan? Deb fitosertifikatni talab qilmoqda. Shunga yarasha hozir bizda misol dunyoni olsak, misol Turkiyani o'zida 88% begumus ketib oldi. Chunki bular eksportyor. To'g'rimi? Yevropani boqadi, Rossiyani boqadi. Bizda ham hozir va Bekardam aka bu ta'kidlab o'tganim yo'q, nitritlar. To'g'ri, Rospotrebnazor o'zi nitritni bitta nima qilib qo'yadi, o'tmasa ko'pi qaytib ketyapti. O'tgan yil ham ko'rdingiz-ku, qalampir, bodring mana taqib qo'ydi. Bu nimaga? Chunki ko'pi mineral o'g'itma qilyapti. Odamlar hozir tushunyapti, ongi tushunib qolyapti. Buni xususiyatda bo'lsa, mana oddiy misol, mana og'ir metall va radionuklidlar o'simlikka kirish to'siq qiladi. Meva sabzavotlarda shakar, oqsil va vitaminlar miqdori oshiradi. Xlorozni bartaraf qiladi. Gullash va meva ushlashni tezlashtiradi. Mevalarning avval pishirishga 7-10 kun samarali ta'sir ko'rsatadi. Buni shunaqaligi mujizaviy shunaqa ta'siri borki, ishlatgan odam biladi. Mani birinchi maqsadim, mandan olgan birinchi o'rinda Oybekjon oldindan ta'kidlab o'tdim, men sifatga e'tibor beraman. Birinchi o'rinda sifat. Sifatni yaxshi qilaylik, hozir misol Dubaydan, Saudiya Arabistondan, Qozoqqa eksport qildik, Tojikka chiqardik, o'zimizga yaqin atrofda Qirg'izistonga chiqardik, ham Chuvalchini ham sotdik, Biagumusni ham sotdik. Hammasini ochiq minnatdorchilik rahmatini olyapmiz. Endi hozir uzoq davlatlarga sotish nima bo'ldi? Hozir analiz nimani avraziyaslar berib yubordik, xudo xolasa analiz og'zaki davru oldik. Xudo xolasa 5-10 kun ichida inshaalloh shartnoma. Ya'ni bu deganiki, siz men bilan hamkorlikda ishlasangiz, men o'sha mahsulotni ham dealer hisobida o'zim mahsulotimdaqa sotib berishim mumkin. Ha, ya'ni sizga mahsulot chiqargan odamga mahsulot sotishga ham o'zi yordam beradi. Da, o'zim mahsulotimdaqa, chunki men butun texnologik proses o'zim nazoratim bo'lgandan keyin men ertaga uverim bo'lishim kerak. Men ishonch, nima, iqror bo'lishim kerakki, bu mahsulot sifatli deb. Yana o'zaro masonat nima qilsak, men aytdim, yozgan nimalarim bor. Misol o'zaro manfaatli hamkorlikni taklif qilish degan yoz nimalar nima qilganmiz, ba'da polni izohlama berganki, o'sha 40%gacha o'zimiz haligi nima deydi, bonus, ya'ni qo'shimcha beriladi. Yana eng afzalli tomonki, hurmatli mijozlar, hurmatli qiziquvchilar, Chuvalchini olinglar, go'n olmanglar. Menda shunaqa yo'l qo'yganmanki, hozir ko'rsatib nima qilamiz? Chuvalchini o'zingiz solasiz. Misol, kilosi 120 ming bo'lsa, nimaga 80 ming deydimki, 40% avtomatik tarzda qo'shib beriladi. U o'sha olganingizdan keyin avtomatik tarzda menga mijozga aylanasiz. O'shinga. Bu yana 40, bu degani haliga 40% sovg'asi ham bor ekan. Sovg'asi ham bor. Sovg'asi ham bor. Butun sikl o'rgatib bundan tashqari hozir 25 ta 30 ta odam hozir xabarlaringiz bor. Bu pandemiya davrida undan avval har bir oila tadbirkor dasturlar chiqqan. Ayollar daftari, yoshlar daftari, hozir imtiyozli misol 15 millionli, 30 millionli kreditlar nima qilinyapti? Bizning firmamiz 1997-yilda tashkil topgan bo'lsa, amaliyotda 30 yildan beri. Biz butun past balandligini bilib nazorat qilib oxirgacha kreditingiz yopkuningizga qadar biz nazoratni o'sha berishimiz kerak. Masalan, jichini nima qiling? Ya'ni birontasi shunaqa vaziyatlar bo'lib qolishi mumkin. Shu kimdir shu biznes bilan shug'ullanmoqchi, masalan, imkoniyati bor, joyi bor-u, lekin olishga sotib olganini boshlashga daromadi yo'q bo'lsa, ya'ni imtiyozli kreditlar olishga va shuni mana shu ishni boshlashga o'z yordam ham qilasiz. Albatta, albatta. Hamma hujjatlardan, hamma nimalardan biz beramiz. Amaliyot bor, chunki asosiy bu Xalq bankdan olinyapti, respublika bo'yicha ozmi-ko'p firmamizni tanilgan. Eski firma faqat shu yo'nalishimiz ham shu Kaliforniya qizil yomir chuvalchin yordamida biagumus ishlab chiqarish. Faqat shu o'zi. Do'stlar, haligi nima adashibman, qanday qilib 1000 dollarda 8000 dollar qilishni gapirgan ekanman, hozir batta boshqacha gapirishki, qanday qilib bir sim pul sarg'imasdan yiliga 8000 dollar pul topsa bo'ladi. Mashina deb to'rsam ularga, chunki o'zim cho'ntakda pul sarg'imasdan
o'sha zot degan imtiyozli kreditni olib turib, kredit orqali puli yo'q odam ham, ya'ni buni boshlashga imkoniyati bor. Qoplab beradi. Bemalol shu narsani bir ta'kidlab o'tishim kerakki, ya'ni 1 yilda o'sha narsani qoplab beradi. O'zi 3 yilga olinadi. Bu kredit 36 oyga olinadi. Endi o'zim bank sohada nima bo'lganim uchun, finansist bo'lganim uchun boshida 6 oy imtiyozi bo'ladi, 6% bo'ladi, keyin qolgani tanini. Ya'ni 30 million bo'ladigan bo'lsa 1 million, 1 million 300 ming qancha ham to'lab nima qiladi. Ungacha o'sha daromga kirishga yo'lini o'rgatib, netib nima qiladi. To'g'ri, boshida 5-6 oy buni foydani nima qilmasin. Birinchi o'rinda meni birinchi hamma mijozlarimga nima qilishim, chuvalchinda massasini ko'paytirish. Chuvalchinda massasi qanchalik ko'paytirib maqsiz, shunchalik siz 1 yilga o deganda 70-80 100 milliondan oshiq darom olishingiz kifoya. Lekin yüreğinden işlat maklinsa biz kulumuzdan ki gençe şu işimiz hem işe açık yoldan bir yarışımız mümkün. Yani bana içkerge kireyli asosiy bir yer yaktırmalarımızda mahsulatlardaki yer al kursatımız mı yok? Bana tayyor hazır bana kursatıp maklamız Ubedil Hocan onu çöl çiğinde vakit taşıyın da bir kotor hazır kürüp maklaşsın hazır. Mana chuvalchinda buni yaqinroq nima qiling? Shu ahvolda chuvalchin beramiz biz. Mana zichligini ko'ring. Shuni o'zingiz solasiz, o'zingiz buni solasiz. Keyin bu chuvalchin oxirgi mahsulotimiz, mana qolsangiz, mana tayyor, mana biyagumiz. Bu ju mana o'sha o'simliklarga beriladigan biyagumiz, bu tayyor. Ki yuqori darajali sifatli, namligi ham qarang, namligi o'zining nimasida. И mana logotipimiz, GoStandart emblemasi, telefonlar, nimalar. Nomerlar bitta ko'rsatib yuboring do'stlar. Mana hozir telefon qilmay turinglar. Oldin videoni oxirigacha ko'rib olinglar, keyin mana shu ikkita nomer hozir ishlayapti. Ya'ni ekranga ham qo'yib ketaman. Keyin nima bo'lsa. Asosiy shu afzalli tomon shundaki, Oybekjon, bitta mana matchnik deymiz. Mana shu yerda o'zida 2 tonna, 3 tonnadan oshiq chuvalchin bor. Ya'ni mijozlar, mijozlar yaqinroq nima qilsangiz, shatni o'zida chuvalchinni o'zlari soladi. Chuvalchinlarni o'zlari soladi mijozlar. O'zlari chuvalchinni shatni o'zi tanlab, tolib shogirdlarim yordamida nima qiladi? Mana shu mijoz chuvalchinni shuni o'zlari solib, bu narsani nima qiladi? Butun tizimni A dan Y gacha alifboni polni shatni o'rgatiladi. Endi bizda hozir 3ta joyimiz bor shu firmamizda. Misol bu yopiq joyimizda Oybekjon haliginda ta'kidlab o'tganimdek 1 yilda 3 martagacha olyapman bu joydan. Ya'ni salqin, yaxshi sharoit bo'lsa 3 yilgacha. Ochiq joyda 1 marta. Navestayda 2 marta olishimiz mumkin. Agar ruxsat bersangiz, hali o'zim tayida ham bor. Shunda bir qator ko'rib turamiz. Uni ham hozir ko'rsatamiz do'stlar. Biz hozir endi ko'pchilikdan savol tug'ildi, menda ham savol tug'ildi. Bu pochamochalarni batta bor. Onu nimada yo'q chiqyapti? Bu birinasi birinasi qilinadimi pochoqlar buni? Pochoqlar asosiy chuvalchin ko'paytirishda asosiy matchnikka solinadigan shu. Birinchi bu yo'qib ketadi. Ye bo'ladi. Buni ye bo'ladi. Mana hozir o'tlarga e'tibor bergan bo'lsangiz, buni 1-2 oy avval achigan nimani so'yganman. Oshqovoqda. Ushini urug'i unib chiqqan. Buni og'dargan chunki ba'zida ham ko'rganmiz-u, har 10 kunda payshaqda og'darish kerak. Payshaqda og'darganimiz hisobida bu yo'q bo'lib ketadi. Yeb tashlaydi chuvalchin. Ya'ni chuvalchin ular ham yo'q bo'lib ketadi. Hech narsa qolmaydi. Xuddi shunaqa rasipchidek biyagumiz chiqadi. Tayda hech narsa, hamma uyda yeb bo'ladi, tayyor nima bo'ladi. Lekin ba'zida hozir ikkita yondashuv bor. Birinchi chuvalchin ko'paytirish yondashuvi bor. I biyagumiz olish yondashuvi bor. Hozir e'tibor berasizlar, A'da pochoqlar yo'q. Qachonki yana yilga mijozlar boshida massani ko'paytirib olsa, keyin faqat go'n soladi 100%. Suv beradi go'n. A bunda buni podpitkalari sir asxorini biz sekin o'sha hamkorlarimizga, mijozlarimizga bu narsani tushuntirib beramiz. Ko'rsating mana ya. O'sha bioreaktor deydi, mana shu yerda. Bioreaktorlar, ha, bioreaktorlar. İki tomonda chuqur qavat maqavat baqa solinadi, keyin baqa olinadi, ish qilib uni bahodiraga o'zlar o'rgatib ketadilar. Yana o'zaro o'sha narsani tushuntirib netib nima qilinadi. Mikrofon yaxshi. Bu tashqarida uzumni nimasida yetishtirish joyimi bu? O'zi uzum zorida. Joydan unumli foydalanish uchun hozir KPD deymiz, koeffitsient polezni ish kuchini unumdorligi. Ya'ni hozir shu uzumzorni tagida biyagumiz bor.
Çuvalçinler yani reaktör. Joydan birinciden yut yapan. İkinciden şu uzun zor salkınından faydalanı yaptı. İçideki biyagumustu. İçideki biyagumustu suunu, ozukasını alıp her tomalını bağda yutulu yaptı. Ha. Bazı joylarda mesela üzüm zor var, Oltarı'da, Şimiyon'da, başka joylarda üzüm zorlar yok, ortaları boş. Doğru mu? Bana tayyor işte joydan ünlü faydalanış maksadı da şart diyorsun. Bu joyda özü de, bu joyda özü de. Diyor degen de 100-120 ton atrafında mahsulot oldu. Bu degen de 150 milyon. Üzümle hiç kaçan 150 milyon daram olabilmişsiniz. Bana joyda ünlü. Hatta siz su vermiyorsunuz. Su vergeniz kısabıge, çuvalçiyenge su gönge vergenizde. Tagida bilasiz ki çuvalçiyen pastan çıkıp tepege çıkardı. Pasta biyagumuz bular. Tomur üşette ozukanı ovaladı. Ekologik toza mahsulot çıkardı. Ha, yani hozibatda hem uzumzor borligi ko'p o'zimizda ham ko'p oltaradancha ko'p. Ya'ni uzumzorni tayib, ko'pchilikda bekor shuni yotar ish narsa. To'g'ri, to'g'ri. Uni ham mana shunaqa qilib, masalan, to'sib, o'g'it bersa, uzum zo'r olishi bu aniq biyagumusni zo'r olishi. Ham biyagumus olsa ham bo'ladi, ham uzum ham olsa bo'lar ekan-da. Albatta. Ya'ni tomonlar ikkita quyonni birdaniga o'ldirasiz-da, ham joydan yutasiz. Buni salqinidan foydalanadi chuvalching. Chuvalching yegan ozuqani uzum foydalanadi. Aliga kak bir-biriga alig mos nimada endi. Hozir yana bizning navesimiz ham bor, o'sha tomonda ham bir qoto ko'rsatib nima qilamiz. Bu uji ayvon osti degisi, ayvon osti uji naves tagidagi. Ya'ni joydan unumli foydalanish maqsadida bu narsani qildikki, shatta o'zidan ham bemalol 200 tonna, 250 tonna obejon mahsulot olishingiz mumkin-da ekan. Mana tayyor bu betonobloklarni terib chiqilgan. Mana suvga ham e'tibor bering. Ya'ni misol ishchilarim shlang bilan suv sepmaydi, tepadagi brizgli sposob qilyapti. Ham bir xilda suv ichadi, ham chuvalchin stress bo'lmaydi. Bir xilda misol uchun polni nima qilib, bu yerda ham e'tibor beryapsizlarmi? Polni nima o'sha oshqovoqni nima, ya'ni o'sha oshqovoq, ya'ni birinchi o'rinda o'sha ozoqat chiqindilari, ya'ni misol faqatgina go'n emas. Buni ichida nima beriladi misol? Ko'ryapsiz somon, ko'ryapsiz misol haligi pishivo atxodlari misol, haligi sabzavotda atxodlari, achiganlar nimalari. Chuvalchin birinchidan bundan ko'payadi. I qanchalik ko'p beriladigan ozoqat chiqindilari qanchalik ko'p bo'lsa, shuncha makro mikroelementlar ko'p bo'ladi. Bu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Karton, tuxum, misol tuxumda kalsiy bor, karton yeydi, boshqalarimiz bor ozoqat nimalarni bersangiz, hashiy nimagacha yeb bo'ladi. Ha, ya'ni organik chiqindilarni hammasini yeb bo'ladi. Umuman misolda, hatto ovqatdan bor-ku, pomoy, hatto ovqatda ham yog'siz ovqatda sosiz ham bo'ladi. Biroq o'sha achigan, misol yog'da salyonli bo'ladi, yog'da o'sha kompotlar, yog'da tashab yormasdan tayyor, mana tayyor ali qo'polayotganda perabotuvchi musor perabotka bo'lyapti-da. Ya'ni uyda ekologiyani ham o'ylayapsizlar-da, pulga aylantirish. Albatta, albatta boringizga shukr. Bu o'shilar chuvalchin sonini ko'paytirib beradi, massani ko'paytirib beradi. Mana e'tibor beryapsiz, bu endi biyagumusga yo'naltirilyapti. Ba'da matichlik bas. Batta faqat biyagumus olib naqiladi. Har 10 kunda 10 santimetrdan yedi. Hozir shu 3 ta joyimdagi narsani bir oyga yo'q deganda 1 kamaz, 1 yarim kamaz bo'nim yeb bo'lyapti. Bu aniq hisobini optib olinadi. Shu. Endi hozir shu nimamizdan Oybekjon bir qator shu biyagumusda yetishtirilgan o'zimizning qishloq xo'jalik mahsulotlari bir ko'rsatmoqchi edim. Ya'ni bu do'stlar hozir Dodo Xo'ja, realni Dodo Xo'ja pomildori, bodring, qalampirlarni tipichasini ham ko'rsataman, Bolgarskiy. Ya'ni biyagumusda yetishtirgan faqat biyagumusda. Faqat biyagumus. Faqat biyagumus. Boshqa hech narsalar qo'shilmagan. Bodringlar boshidan birinchi o'sha ko'chat olib kelganimizda ko'chatga o'sha bir kosadan solganmiz. Bo'ldi. Keyin bargdan vermichay qilib beramiz. Bir qator qiziqqanlar bo'lsa, o'sha bargdan oziqlantiramiz. Bo'ldi. O'sha tushungan odam tushunib oladi, hosildorlik yaxshi. Shu ikkita teplitsa, o'sha 600 teplitsadan 12-13 qop atrofida mahsulot olinyapti. Xudoga shukr. Ha, ya'ni mana shu hozir necha sotik bo'ldi? 208'dan 2'de, işte yani 5,5 sotik deyimiz, işte 5,5 sotikden 12-13 kop künüge teriliyordu. Künüge 12-13 kop bodringi asıl böyle yaptı. Hazır bodringi kopya normal. Yani 30 kilo oluyor. Yani 30 kilo olsa 300-400 kilo atrafında mahsulot olunuyordu. Onlar yaptı. Dostlar,
Bu çiste organitski bodrey zor. Yani kimikat bimikat koşulmaya madasından çotki ekan. Bozor bob, xudo xolasa bozorda talamon. Shogirdimiz olib borsa bizga bering, bizga bering deb ma'qul qilishadi. Biz mana qarang, 6tadan 6tadan ushayapmiz, qarang. 6ta 7tagacha mana qarang. 1 2 3 4 5 6 7ta. Buni ham ko'rsangiz mana 1 2 3 4 5 6. Bu ham hozir pishdi, xudo xolasa har 2-3 kunda 4 qop, 5 qopdan chiqyapti. Xudoga shukr, yaxshi. Bularni hamma qatilni. Bularga ham biogumus qanday solinadi bularga? Bularga ham xuddi shuna stilda bir nimadan bir kosa solaman bo'ldi. Keyin buni bargdan vermichay bilan beriladi. Suspenziya qilib, bu narsani bargdan beraman xolos. Ya'ni hali suv bilan aralashtirib sepiladi. Da, alohida uni texnologiyasi bor, misol texnologiyasi bor, o'sha vermichay deymiz, o'sha suspenziya bir kun tayinlanadi. Ya'ni ichida biogumus o'zi bitta narsani bilib oling, bu mikroorganizmlar. Ya'ni biogumusni o'zida 30 xil shtam bor. Ya'ni azot chiqaradigan, fosfor chiqaradigan, kaliy chiqarib beradigan, kislotalar chiqarib beradigan. Bu mujassamlangan, mukammal narsa. O'shini hozir men buni bilan nima demoqchimanki, odamlar ko'pi biogumusni to'g'ri ishlatishni ham bilishmayapti. Buni mukammal shunchalik nimada bargdan oziqlantirsangiz, boshida tomir ham yaxshi nima qiladi. Hosildorlik yaxshi bo'ladi. I kasal bo'lmaydi. Qarang, e'tibor bering. Mahsulot sifatli. Hozirgi kunda ximikatlar, o'g'itlar nimalar ko'payib ketdi. Ximikatlar yo'q, ximikatlar bo'lmaydi. Eshitamiz hali kasal bo'lib qoldi, bu bo'lib qoldi. Oddiy misol, mana ko'ring, mana tayyor, sog'lom. Tayyor, sog'lom. Ko'rgan odam o'zi tushunib maqvolaveradi. Kasal bo'lsa o'zi hali so'limsirab turadi. Qarang, yashnab turibdi misol. Hosili ham juda xudoga shukr yaxshi. Endi bu yerda qalampirlarimiz ham bor, keyin pomidorlarimiz ham. Bular qalampir, bu qalampir. Hali Abdullajon aytishadi, mana tomonlar nima qilsangiz? Qalampir eksang 100 yillik qarzingni uzishadi, shu gap rostmi-ki? Endi Oybekjon, ko'pincha o'zimizni Farg'onada ko'p supermarketlar bilan shartnoma qilganmiz, kelishib maqilganmiz. Bularga endi hozir boshlash arafasidamiz. Ekologik toza mahsulot topshirish bo'lsa. Makrolar bor. Osiyo nimalar bor, o'shlarga ham bir qator topshirish nimamiz rejamiz bor. Xudo xolasa mahsulotimiz уже hosilga kirdi. Obrazez beramiz. Xudo xolasa shartnoma asosida bularga mahsulotni ekologik toza mahsulotni yetishtirib mag'lan. Uni ventilyatsiyalar bir qator ko'rsangiz, bizni qiziqtirayotgan o'sha ventilyator nima u endi, aka u? Ventilyator bu, bilasizmi, hozir ikkita nimasi nima qiladi? Qalampir ko'pincha shabada bo'lsa, gulini to'kib yormaydi, gulini ushlaydi. Bu ventilyator o'zaligi qishki bo'lganligi uchun bu qishda bu o'zini nimasini issiqda tarqatadi. Ko'rasiz, podacha bilan obratka. Yozda bundan hozir ventilyatordan foydalanamiz. Keyin hozir 1-2 kundan keyin o'sha saraton kirganda umuman bag'da turib bo'lmaydi. Biz bu o'sha suvdan nasos orqali sovuq suvni sirkulyatsiya qildirib salqin havo haydaymiz. Sovuq havo haydaymiz. Salqin havo normalni 25-30 gradusga tushib qo'ysak, hosildorlik yana ham oshaveradi. Ya'ni shuni nimasini ham hisobini olib maqlash. Men nima o'zim qarasam sizda mana biogumus qilish, biogumus yetishtirish, uni yana o'sha mahsulotdan unumli foydalanish usullari ham hammasi bor ekan. Nobodi biogumus so'rasa ham ilojisi bormi deysiz obunachilarimizga so'raganlarga? Albatta mahsulot bor. Ya'ni pastda yana 100 tonna, 200 tonna zapasda bo'ladi bizda. Va yana kerak bo'lsa, kichik konsultatsiya ham berishingiz mumkin. Albatta, bizdan olgan mahsulot, biz birinchi o'rinda o'zi bizdan olayotgan mijozlarga biz ham agronomiyani ham o'rgatamiz. Buni qanaqa qilib foydali, ya'ni misol faqat mahsulotni bermaymiz. Biz kerak bo'lsa, bor maslahatni beramiz. Ikkinchidan, maslahatdan tashqari buni ortiqcha ishlatib yormasdan nimani oz miqdorda ishlatib effekt samarasini ko'proqligini ham tushuntirib beramiz biz. Tanjoning sog' bo'lsin aka. Mana pomidorlarga ham e'tibor beringlar. Hosildorligi xudo xolasa yaxshi. Bitta hamedi o'zida 7ta 8tagacha beryapti. Ularda ham ko'ringlarda birorta kasallik yo'q. Tana baquvat, qora ko'ryapsizlar-a, baquvat. Bu deganiki tomir sistemasi ham bargi ham baquvvat bo'lgandan keyin hosil ham o'ziga yarasha o'zini mevasini ko'rsatadi. Mana qarang. Mana barakasini bersin. Mana. Uje pomidor uje qizarishga keldi, uje rang kirishni boshladi.
Bu da fakat o işe biyagumuz işletilirken halas mı? Fakat biyagumuz olamaz. Fakat biyagum. Başka hiç nasıl kimitski oğut işletilir mi? Oruslar yapıradı yaz, drugimi udabrenin ne drugu. Ha, fakat şu, çünkü bu narsani rahmatli dadamdan bu narsa bizga qolgan şu miros deb şu narsani hozir bu narsani haligi ommaviylashtirib nima qilyapmiz. Ya'ni insonlarimizga, ya'ni tadbirkorlarimizga bundan biz bilgan narsamizni o'rgatsak, avvalambor hammasi rozi bo'lsa kerak deb o'ylayman Oybekjon. To'g'rimi? Hozir misol kimdir faqat chuvalchin olib chuvalchin sotishga nima qildi? Yo'q. To'g'ri, chuvalchin sotish kerak, lekin tayyor mahsulotni diagomuz chiqaringlar, birinchi o'rinda o'zimizning O'zbekiston Respublikasi yerda unumdorligini oshirib olamiz. Ikkinchidan buni eksport qiladigan bo'lsangiz, Made in Uzbekistan degan narsa chiqadi. Ya'ni o'zimizni hali fidokorona o'zimizni nimamizni ham hissiyot qilishimiz kerak-da. Lekin hamma yo'q, asta-sekinlik bilan boshlanitma qilsa, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Buni ishxonani professionali bo'lmasak ham, lekin shu narsani qo'ldan kelgancha qilyapmiz. Kelinglar, qo'ldan kelgancha yordam beramiz, maslahat beramiz va hamkorlikda ishni davom ettirishimiz mumkin. Mana bu yerda chuvalchangni yetishtirishar ekan. Bu yerda go'ngni quritishar ekan. Bu tarozi ham bor ekan kerak bo'lsa. Bu mana pitsa fabrika qurilyapti, tog' yaqinda qurilar ekan. Xudo xolasa do'stlar, buni ham syomka qilamiz. Bahodir akanga aytdim ruxsat beringlar kelib. Nariyada haligi uzumdan ham yeridan to'g'ri foydalanish. Hozir olasiz molxonani ham ko'rsatamiz, molxona ham tayyor. Ha, molxona ham quryapsizmi? Ha, tayyor, tayyor. Uje zakaz qilib qo'ydik, xudo xolasa 5-10 kunda molni ham olib kelamiz. Ha, bu tayyor molxona. Pauza qiling. Ya'ni bu uje xudo xolasa bo'lajak molxona. Tayyor molxona, mollarni zakaz qilib qo'ydik, xudo xolasa Goldstein mana keladi. Ha, buni 25. Do'stlar, bu yerdagi plitka, bu g'ish bu. Men oldingi videolarda ham aytaman sizlarga effektivni chiroyli molxona g'ish. Nima uchun g'ish? Endi mol ham molda endi u. Jonli nima? Ayağı sokatadı, beton tepesinde yatırız. Hemen o reumatizm gidiyordu. Reumatizm bu mahsul için ama kış koyuladı. Ki yani ağrı bu okulon bile kılınken. Bu tamam. Yani arı kılınken betonda arı. Bu yönde göğünde yeğe o gene. Kekiraz lapat kesiyor gen derecede kılınken arı. Albatta bu standart boyunca kılınken. Yatı için 25 temalge tayyor joy. 25 temalge mahsul joy. Tayyor joy. Bakıladıkken mollerge tayyor joy. O hemen. Sifatli molxona. Agarlar kanalimizni kuzatib boringlar. Bahodir aka mol to'ldirishni boshlaganda ruxsat beringlar. Buni chiqaramiz, buni ham video qilamiz. Hozirni qanaqa molga zakaz berdingiz? Goldstein. Goldstein. Goldstein ola. Ola. Anu chet el mollari alik. Nima? Katta-katta mol. Sutga yo'naltirilgan. Ha, sutga yo'naltirilgan. Sutga yo'naltirilgan mollar. Shu g'unajinlarda gaplashdik. Shu g'unajinlarda shu 14 millionni olib keladigan bo'ldi. Shu unajini buqaga qochganlar, endi xudo xolasa 8-9 oydan keyin уже tug'ib, nimasini sutini olamiz inshaalloh xudo xolasa. Bo'l, unajini. Kuzatib boringlar. Ketdi. Do'stlar, mana Bahodir aka realni bor odamlar. Telefon nomerni ekranda to'xtamay yozib ketdim. Shu videoda shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, siz maladiz, chempionsiz. Bu biz Bahodir aka, bunaqa sizlarga fantastik narsani gapirganimiz yo'q, osmondagi narsani gapiryapmiz. Bahodir aka, sizlarga 30 yillik tajribani gapirib beringlar. Ya'ni 30 yil o'rgangan narsani, bu 30 yil menimcha gohi bu tomoshabinlar 30 ga ham kirmagan bo'lsa kerak. 30 kirmagan bo'lsangiz, endi kiraman deb yozib qo'ying kommentariyaga. Uchamizda nechta odam borligini bilaylik. Telefon qilsalaring 30 yil umringizni ketkizib o'tirmaysizlar. Bahodir akamdan shu o'pitni olasizlar. O'pitni olib mana o'sha chuvalchang olmoqchi bo'lsanglar, chuvalchangni olib, yetishtirib, keyin o'sha biogumusni chiroyli sifatli mahsulot chiqarganingizda, biogumusni qanday qilib o'sha sotishga ham yordam qilasizlar. O'zi bitta narsani tushuninglar, ko'pchilik savol beribdi. Oybek aka, biogumus ishlab chiqarsam, biogumus ketadimi, u yo'qmi? O'zi bitta narsani tushuninglar, biogumus bu sof, toza mahsulot. Endi ko'pchilik savol bo'lishiga, nima uchun buni oldin ishlatishmagan? Buni ishlatishadi. Buni 40 yil, 50, 100 yildan beri ishlatishadi-yu. Prosta bu nima desam bo'ladi? O'zbekistonda uncha mol yo'q. Butun dalalarga ulgutib bergani.
çıkayken mahsulatı sırası bunu tiplitçiler zor bulardı. Tiplitçiler o zaman sırası oğlundan pul verip hali tayar olmayan gümüş pulunu verip yaşadı. Onun için bir malı kokmasından başlayayım. Bunun haridarı var. Hemen için bütün Özbekistan'da gönlünü yıksayın. Bari ülke yetkiz var mıydı hemen ki doğrusu? En bir de kuşum çeki. Bu bizneste başıda birinci orunda homaşo gel. Hmm. Üzümüzü yöneltirip nakılışımız gerekiyor. Homaşo var. Gün topsik buladı. O zaman çıkındılar. Kere bu siz şu işte başlasayız siz o şey alıge demediydi o zaman çıkındılar niye olduğunu olup ekologiyamızga katta fayda evet. Verasız. İkinciden sıfatlı mahsulot çıkarganizden ki sizden biagumuz olgan odam mahsulot tiplitsaga işlatsın, pavloniyaga işlatsın, kulpunoyga işlatsın, pistasiga, yong'og'iga, boshqa nimalarga, dalalarga ishlatsin, ertaga shuni duosini olasiz, savobini olasiz. Rahmat shu Bahodirjonning mahsulotiga yo Oybekjonning mahsulotiga. Chiroyli sifatli mahsulot. Yetarki shu asosiy e'tibor sifatga e'tibor berishimiz kerak. Sifatga e'tibor beringki, ertaga mijozingiz to'xtamaydi. U sizdan olsa uni tanisha oladi, boshqa soladi va hokazo va hokazo bu ish davom etaveradi. Dünya bunga o'tdi. Bizda endi ommaviylashdi, to'g'risi. Salginda gapirdingiz-ku. Bu narsa to'g'ri 1959-yilda Kaliforniya chuvalchinlar yaratilgan. Nimaga degan? Kaliforniya universitetida 5-6 ta tadqiqotchilar, ya'ni akademiklar, shu genetiklar o'sha seleksiya yo'li bilan yerli chuvalchindan yangi zot yaratgan, mujizaviy zot yaratganki, nomi ham o'sha Kaliforniya qizil yomir chuvalchin chiqqan. Bu hamma sharoitga, hatto shimol tomonda desa kerak bo'lsa, Afrikada desa ham, yubo joyda moslashuvchi, ko'p ko'payuvchi, ko'p yuvuvchi, keyin buning ichida 30 xil shtamm bor. Bu narsaga e'tibor berish kerak. Akalar, ukalar, singillar ishni boshlamoqchi bo'lganlar. Birinchi o'rinda hozir yashirish hojati yo'q, 90%dan oshiq bizda yerli chuvalchin, yerda boqqandan keyin yerli chuvalchin chatishib, o'sha gibrid bo'lib qolyapti, mesni bo'lib qolyapti. Sifatli mahsulot olish kerak. Osiz sifatli mahsulotni olishingizdan avval mutaxassisdan oling. Chunki ko'pi boshlayapti, 90% eplanmayapti bu ishda. Odamlar sotishga sotyapti, Oybekjon. Lekin buni oxiriga tizim, bu reglamentni oxirigacha maqib beryapti. Qishda chiqarishni bilishmayapti ko'pi. Ko'pi yomg'ir yoqqandan keyin chuvachi qochib ketyapti dedi. Bilishmayapti-da negiz. Bioreaktor nimaga yaratilyapti? Nimaga shibyonka tashlanyapti? Vog'yozu. Bu bir-biriga chambarchas ulangan, bog'langan narsa, Oybekjon. Bu nima aytdi? O'sha narsaga e'tibor berilsak, yutuqsizda. Adashmaysiz, ishingiz lokomotiv oldiga ketaveradi. To'xtatib bo'lmaydi buni. Sifatli mahsulot bo'lsin ki biz xudo xolisa turibmiz, avvalambor sog'-salomat bo'laylik, realizatsiya qilishga yordam beramiz, hamkorlikda. Hozir 1.5 mingdan sotyapmizmi, ertaga misol Dubayga boshqa joyga valyutaga sotsa, biz ochiq o'ynaymiz. O'shini 20%ini men jildisk uslugini olaman. O'zingiz sotsangiz, o'zingiz sotaverasiz. Men aralashmayman. Barakasini bersin. Chuvachin sotaman desa, chuvachinni ham sotib maqulurim. Eplasiz. Bag'a siz tayyor bo'lsangiz, 30 yillik amaliyotingiz bo'lsa-ya, siz bu narsani qiling. Agarda siz hali shogird bo'lib, buni yana oson pulga chuvalchin sotmoqchisiz, uvolga qolib ketasiz. Chunki har xil odam bor oladigan. Eplanmasdan o'ldirib olsa boshqa narsa. Chunki bir-biriga bu bog'liq narsalar juda ko'p, Oybekjon. Qo'ldan kelgancha marhamat kelishsin, eshigimiz ochiq. Boricha master-klass o'tkazamiz har birtasiga. Birinchi o'rinda Oybekjon menda inson. Inson men uchun obyekt. Ish subyektiv. Obyektiv degani ki, avvalambor insonga biz yaxshi muloqot qilamiz. Avvalambor shu inson rozi bo'lib, xursand bo'lib ketsin bizdan. Olmasa ham. Zato ozmi ko'p biror narsa o'rganib olsa bizga yarab. Bizni to'g'rimizda yaxshi fikr bo'ladi xolos. Yutug'imiz shu. Biz pulni orqasidan yugurmaymiz. Pul orqamizdan yugursin. Bilim bilan ishlaylik, aql bilan ishlaylik, hurmat, avtoritet, obro, imij. O'sha narsa yillar bilan to'planayotgan narsa. Bu narsani biz tayyormiz yordam berishga, kerak bo'lsa o'zimizni O'zbekiston markani dunyoga chiqarishga tayyormiz. Bo'ldi aka. Rahmat. Rahmat. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Sizlarga rahmat. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Agar bironta shu o'zingizni qilmaysiz, bironta do'stingiz, bironta qarindoshingiz qilayotgan bo'lsa, videoda podelitsiya qilish esdan chiqmasin. Balkim shu bilan siz kimgadir yordam berib, kimidir biznesiga, hayotiga o'zgartirishga, kelajakda katta yaxshi ehson qilishga yordam berayotgan bo'lasiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat.